Sizning allergik kasalligingiz bor, lekin aynan nimalardan allergiyangiz borligini bilmoqchimisiz? Unda uning ikki xil usuli bor. Birinchi usuli bu qon orqali tekshiruv. Qon orqali tekshiruvda hech qanday qarshi ko'rsatma yo'q. Bemor yosh bola bo'ladimi, homilador bo'ladimi, emizikli bo'ladimi, qariya bo'ladimi, xohlagan odam uni topshirsa bo'ladi. Ikkinchi usul esa bu teri sinomasi orqali. Teri orqali tekshiruvlar. Teri sinomasi orqali tekshiruvlarda qarshi ko'rsatmalar bo'ladi. Bunga birinchi o'rinda yosh, ya'ni 5 yoshni tepasiga topshirgan ma'qul. Ayrim holatlarda prik testlar yosh bolalarga ham o'tkaziladi, lekin og'riqli jarayon bo'lgani hisobiga bemorlar qo'rquv hissi bo'lishi mumkin. Shuning uchun prik test o'tkazmagan ma'qul. 5 yosh tepasiga o'tkazsa bo'ladi. Skarifikatsion va prik test sinamalari bor, teri orqali tekshiruvlar. Ular 5 yosh tepasiga va 60 yoshgacha bo'lgan bemorlarga o'tkaziladi. Yana shunaqa bir kasalliklar bor, allergik, ya'ni teri allergik kasalliklari. Misol uchun tarvoq, hamma bilgan eshak yemi, tarvoq, buni ilmiy nomi qavarchiqlar yoki ruschasiga krapivnitsa deyiladi. Bunaqa allergiyasi bor bemorlarga teri sinamalari o'tkazilmaydi. Sababi o'zi muammosi terida. Shuning uchun mabodo qavarchiqlar bilan bezovta bo'layotgan bo'lsangiz, qon orqali tekshirtirsangiz bo'ladi. Bronxit, allergik rinit, konnektivit, bronxial astmangiz bo'lsa, bemalol teri sinamalari orqali tekshirtirsangiz bo'ladi.